Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun sizlar bilan aynan YouTube kanalini qanday qilib monetizatsiyaga ulash va ulash jarayonidagi ayrim muammolarni ko'rib chiqamiz. Asosiy muammolardan biri bu. Aynan hududda monetizatsiya ishlamasligi. Mana ko'rib turganingizdek, agar hududingizda monetizatsiya ishlamasa, aynan hududni o'zgartirish kerak ekanligi so'ralmoqda bu yerda. Demak, batafsil tugmachasini bosish orqali biz qanday qilib o'zgartirish kerak ekanligini bilib olishimiz mumkin. Mana bu yerda ko'rsatib qo'yibdi. Aynan to'rtta jarayon orqali biz hududimizni mana bu to'rtta jarayon orqali mana bu to'rtta jarayon orqali biz aynan hududimizni muvaffaqiyatli o'zgartirishimiz mumkin. O'zgartirish uchun biz Google Chrome orqali YouTube'ning YouTube'ga kirib olamiz, YouTube saytimizga. Mana kirib oldik. Bu yerdan o'zimizni kanalimizning nastroykasiga kirib olamiz, ya'ni moy kanal. Mana bu yerdan yana bir asosiy qiladigan ishimiz aynan mobil telefonlarda qanday qilib monetizatsiya yoqishni, ya'ni hudud o'zgartirishni hozir ko'rib chiqamiz. Bu kompyuterda juda ham oson, aynan mobil telefonlarda sal muammo tug'dirishi mumkin. Buning uchun biz aynan telefonimizni kompyuter versiyasida ochib olamiz. Buning uchun nima qilamiz? Aynan mana bu uchta tugmachani bosish orqali biz aynan desktop, kompyuter desktop versiyasini tanlab olamiz. Mana tanladik. Mana va telefonimiz aynan kompyuter versiyasida ochib oldi kanalimizni. Bu yerdan boya ko'rsatib o'tganimdek moy kanal, ya'ni o'zimizni kanalga kirib olamiz. Mana o'zimizni kanalga kirib oldik va bu yerdan aynan kanal nastroykasiga kirib olamiz. Mana kanal nastroykasiga kirganimizda bizni aynan shu yerdan osongina to'g'irlab qo'yishimiz mumkin. Bizni YouTube studiyasiga o'tkazib yubordi. Aynan YouTube studiyasidan to'g'irlanadi hududni o'zgartirish. Mana demak, biz bu yerdan hozir mana shu joyni tanlaymiz. Bu yerdan aynan monetizatsiya bo'limini tanlaymiz. Shu yo'lni tanlab olamiz. Bu yerda ko'rib turishingiz mumkin aynan qanday qilib monetizatsiyani, ya'ni hududni o'zgartirishni. Aynan mana shu yozuv ustiga bosib biz o'zgartirib olishimiz mumkin. Va mana biz asosiy nastroyka bo'limiga kirib oldik. Aynan mana shu yerdan biz hududimizni o'zgartirib olishimiz mumkin. Bu yerga kiramiz. Bu yerdan siz istalgan davlatingizni tanlab olishingiz mumkin. Biz hozir
Siz buradan istalgan davlatingizni tanlashingiz mumkin. Xo'p, hozir biz aynan Avstraliyani tanlaylik. Va bu yerga siz istalgan narsangizni yozishingiz mumkin. Xohlasangiz, menimcha yozmasa ham bo'lsa kerak. Demak, saqlan tugmasini bosamiz. Bizda mana hammasi muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Va bu yerdan kanalingiz obunachilari nechta va ko'rish soatlarini ko'rishingiz mumkin. Yana qanaqadir muammolar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozishingiz mumkin. Aynan kanalni qanday qilib yuritish va undagi muammolarni keyingi video darslarimizda ko'rib chiqamiz. Barchaga rahmat. Obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.